Ketdi, ketdi, qarab, ketdi, ketdi. Bu yoqdan ketdi yana. Sharti bormi? O geldi geldi. Kaynar suv geldi. Ketdi. Sovg'aga. Men bir ham endi qishni kuni kiymaymiz ha. Bir futbolkada yuraydim bo'ldik bu. Assalomu alaykum millatdoshlar. Xudo xohlasa yana bir joyimizni otopyanasini bitirdik. Bu joyimiz Bo'ston shahrida bu toza solinib turgan ipotekalarda. Rahat ağamız balası, Sherzod ağamız joyi, ichondagi ishlarimiz bilan tanishtiramiz. Xudo xohlasa bu joyimizni stenli kotel o'rnatib berdik. Euro sistema bo'ldi, kollektorli bo'ldi. Ketdik, ichondagi ishlarimiz bilan tanishtiramiz, xudo xohlasa. Yurtdoshlar, xo'jayinning reaksiyasini ko'ramiz. Ha, ketdik. Al, Sherzod aka, shartmi? Qizming yo'qmi? Ey qarab etdingiz. Bo'lmadimi? Ha, parachiliqmi? Men bir ham endi qishni kuni kiymaymiz ha. Bir futbolkada yuraydim bo'ldik bu. Chap tashladim buni, qizdirib tashladim bu yerlarni. Ey. Ha, batareyani o'zini aytib. Batareyani o'zini qo'yib bering dedim. Siz shartingda yana bu yoqlarni to'pli polam ishlab tashladim. Ha, endi shartib yuraymanmi men bu yerda? Ertaga oyoqdan yursang qizib turadi. Voy, bu davlada kasal bo'lganmiz hali. Bu issida. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yana xudo xolasa ukalarimiz bugun shu bizni uyni bitirdilar yana. Bu sistema eng oxirgi hozirgi zamonaviy sistemada tortib chiqdilar hamma yerni. Bu yoqlarni polni yubordilar, shlankilarini. Bu yoq taraf stechka bo'lgan tarafimizda esa to'pli pol ham ishlaverdilar. Shu bir sistema bilan ham to'pli pol ham batareyaga gap turibdi mana. Radiator. Radiatorga gap turibdi-da. Zo'r chotki, gapi yo'q ina. Aristolardan qo'yib berdi. Bu yoqdan filtrlarni joylashtirdilar ina. Yomon emas, zo'r. Yana mebel qo'yadigan yeri. Yana qarang, yurtdoshlar, qarang, qarang, ichib bo'lib turibdi. Ertaga oyoq azatib yuraydim bo'ldi bu azat. Yana keydan ham eshitsa, yuqoridan ham bir futbolkada yurayverasan. Qarang. Tualetimiz. Banyamiz o'zi. Mana banyada simsidan qo'yadi, qo'yadigan yerlarni hammasini ishlab berdi. Yana bu yerda endi pisuvarman. Ya pisuvar joyini ham ishlab berib ketdi. Endi shu yer kichkina 1,5 2,5 yer. Lekin hamma narsa o'rnashadi bu. Kim mashinam, rakovinam, bosh pisuvar, dushni o'ziniki. Zo'r, ishlarida gap yo'q.